Birodar onasi vafot etdi, janozasiga bordik. Ko'mib bo'lgandan keyin 80 dan o'tib qolgan otasi yig'ilab turib aytayapti. Shu xotin bilan falon yil turmush qurdik, yashadik. Bir marta meni achchig'imga tekkan emas. Biron kecha xotinimdan g'azablanib uxlagan emasman. Ya'ni kimdir aytishi mumkin, xotinim bilan yashayotganimga moncha yil bo'ldi, biror kun janjal bo'lmagan kunimiz. Boyagi kampir onaga Allohning rahmati bo'lsin. Keyingi yashayotganlarga Alloh taoloning hidoyati bo'lsin, birodarlar. Payg'ambarimiz aytganlar, agar insonni insonga sajda qilishligi mumkin bo'lganida, odamga odam sajda qilishi mumkin bo'lganida, ayolni eriga sajda qilishlikka buyurar edim. Xotinning ustida erda haqlari ko'pligidan dedi.